Zikizotlarga obunachilarimiz videoni o'tkazmay ko'rib ketaveramiz. Mana shu ko'rib turgan mashinamiz Mercedes Sechka surishni mashinasi sotiladi jigarlar. Albatta narxiga kelatgan bo'lsa 48 ming so'm video davomida ko'rib yuringizlar. Gaz benzin Euro 4 gazi bor. Aha. Tanirovka fevralgacha, 1 yillik dokumenti ham fevralgacha 48 ming so'm deyapti narxini. Ekranda turgan nomerlarga telefon qilasiz, yana muammolasi bor. Assalomu alaykum. Bizni uzoq yaqindan kuzatgan aka-uka, opa-singillarimiz. Ko'rib turgan mashinamiz Mercedes Sechka surishni sotiladi jigarlar. Albatta, ekranda ko'rib turgan telefon nomerlarga telefon qilingizlar. Albatta, siz mashina sizga ko'p qolishi mumkin. 48 ming so'm deyapti, yana muammolasi bor. Nechinchi yil, qancha dokumenti qolgan? Hammasini hozir video davomida ko'rasiz. Bizni kuzatib turgan aziz aka-ukalar va muxlislarimiz. Sizlarga bitta kanal tavsiya qilaman. O'zim bitta shogird tayyorlayapman. Albatta kim desalaringiz, Birlash qishlog'idan, Noxay Shartuz, Dehay Birlash qishlog'idan Elbek ukamizni yana kanal ochgan Shahrituz TV deb ochgan. Albatta kanalga o'tib, Shahrituz TV kanalga o'tib obuna qo'yishlarini so'rab qolardim. Albatta bu ukamiz molbozor, mashin bozor qo'ldan kelganicha harakat ijod qilyapti ular. Yanaki rozig'irishiga start bergan, albatta omadlarini ko'rishlaringiz mumkin. Hozir o'zidan ozroq intervyu olamiz. Jigarlar, mashina maqsadga ko'p qolamiz bo'lsa, Mercedes Sechkani albatta ekranda ko'rib turgan telefon nomerlarga telefon qilasiz, hozir video obzorini ko'rasiz. Qani unda biz videomizni boshladik. Hozir ukamizdan ozroq intervyu olamiz. Assalomu alaykum, bizni kuzatib turgan Qizlobod TV'ning podpischilari va ashaddiy muxlislari. Aka, ukalar, sizlar bilan yana birinchi Shahrituz TV'ning admini Elbek bo'laman. Buni mashinamiz 48 ming so'm deyapti bugun. Surishni sotiladi ekan. Hozir batafsil hammasini foydali podrolga tushuntiramiz. Qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Jigarlar, mana shu shogirdi kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yingizlar. Kanalda silkasi ofitsiyana va kommentariyada bo'ladi. Agar mana shu Mercedesni olmoqchi aka-ukalarimiz bo'lsa, marhamat. Narxi 48 ming so'm deyapti, yana arzon bo'ladi jigarlar. Tanishtirib o'ting qani. Oldiga boring. Nechinchi yil ekan mashin? Mashin 94 yil. Aha. Gaz benzin Euro 4 gazi bor. Aha. Tanirovka fevralgacha, 1 yillik dokumenti ham fevralgacha 48 ming so'm deyapti narxini. Ekranda turgan nomerlarga telefon qilasiz, yana muammolasi bor. O'zlaringiz batafsil yana gaplashasiz. Yaxshi. Motor necha ekan bular? Motori 2. Motor 2 ha? Yaxshi. Qayerdan dedi mashinada? Jigarlar, mashina maqsadga ko'p qolamiz bo'lsa, mana 48 ming so'm deyapti, yana arzon bo'ladi. Albatta Qizlobod TV kanalidan telefon qilsalaringiz, endiki mana shu Shahrituz TV kanaliga o'tib, buni ochsangiz, Shahrituz TV kanaliga o'tib, obuna bo'lib qo'yishlaringizni so'rab qolardik. Albatta shogird tayyorlayapmiz. Buni mashin ko'rib tursa o'zlaringiz. Motor 2 ekan. Tanirovka qaysi qadar bor dedi? Fevralgacha. Fevralgacha dokumenti. Salom, tilamisiz. Ko'rib turibsiz jigarlar, albatta telefon qilib so'rangizlar, albatta Qizlobod TV kanalidan telefon qilsangiz, arzonroqqa kelishgan narxda beradi. 48 ming so'm deyapti. Yana muammolasi bor. Ko'p tupskasini aytdingiz-a? 94-yil. 94-yil yilga kelayotgan bo'lsa, shunda. Halo.
Nima deyman jigarlar, videoroliklarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi videoroliklarda sog'-salomat ko'rishguncha. Mana Sharidus TV kanalidan hozirroq intervyu olamiz, sal oldindan keyin. Xo'p, kanalda nima-nimalar chiqadi? Mol bozor, moshin bozor, shanbi bozor va bozor, inom bozor, markaz bozor. Bozorda narx-navolar to'liq videorolik qilib sizlarga yetkazishimiz mumkin. Chigalar mana moshin bozor, mol bozor tomosha qilaman desalaringiz, yana undan tashqari rozgirishga ham start bergan ko'ramiz. Albatta, omadlarni sinab ko'ringizlar, nasib bo'lsa tez kunlarda nimasi chiqadi, abzori, to'g'rimi? Xudo xolos. 500 ta qolgan. Aha. Rajonlar bitta-bitta podershiya qilasizlar degan o'tdimi? Nima deymiz, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, keyingi videolarda sog' salomat ko'rishguncha.